shiya mansabli aholi nafaqat kobil balki afg'onistonning boshqa yirik viloyatlari ah, jumladan balx va eh, heyrotda ham istiqomat qiladi u uh, yerda ham biz aholi bilan suhbatlashdik ularning aytishlaricha mana shu tolibonning ah, ko'rsatmalari rioya qilinishi kerakligi aytilgan o'shanga mos shu oshira uh, marosimi masjidlar va uh, takyoxonalarda o'tkazilishiga qaror qilingan va oldingidek odamlar ko'chalarga chiqmagan va umuman olganda mana shu uh, bu farqli bo'lib o'tayotganini aytyaptilar lekin biz suhbat qilgan faollar uh, buni um, haddan tashqari cheklov deyishyapti va bundan uh, norozilik uh, bildiryaptilar mana demak faollar buni cheklov sifatida qabul qilishyapti ekan lekin toliblarning o'zlari buni cheklov emas shiyalarning o'zlarining xavfsizligini ta'minlash uchun ko'rilayotgan choralar deya taqdim qilishgan shundaymi yani endi albattaki buni endi shu hozir kobulda bo'lgan shu shiyalarning shu faollardan biri ham bir kun oldin shu ijtimoiy tarmoqlarda bu tolibon ko'rsatmalari rioya qilinishi kerak bu xavfsizlik uh, uchun o'ta uh, muhim degan fikrni bildirdi lekin bundan tashqarida uh, ha, hayot o'tkazib kelayotgan bir qator uh, shu siyosatchilar albattaki bunga jiddiy munosabat bildirdi va bu nafaqat xavfsizlikni ta'min qilish emas balki bu ko'proq mardimnin, shu mardimning shu mazhabiy erkinligini olish va ularga mag'dudiyat kiritish cheklov kiritish va bunday davom etsa buning oqibati yomon bo'lishi mumkin degan fikrlarni ham bildirdi mana siz uh, chetda yashayotgan uh, siyosatchilarni tilga oldingiz agarda boshqa davlatlarga qaraydigan bo'lsak jumladan qo'shni pokistonga u yerda oshiro marosimlari qanday fazoda o'tyapti endi albattaki bu oshiro uh, marosimini qo'shni uh, davlatlar dedingiz eron pokiston va boshqa bir qator davlatlarda o'tkazilyapti uh, pokistondan olgan xabarlarga uh, ko'ra va bizga kelgan xabarlarga bu yerda ham qattiq xavfsizlik chora tadbirlari o'rnatilgan ayniqsa pokistonning shu yirik shaharlarida karochida shu yo'llar yopilgan yo'llarda qo'shimcha kuchlar yuborilgan keyin ba'zi bir hududlarda moboil va telefon xizmatlari ishlamay uh, qolgani aytilgan lekin amniyatik kuchlar buning hammasi xavfsizlikni to'la ta'minlash uchun bo'lganini aytganlar endi buni eng tinch uh, deb isab, hisobga uh, olmish mana ummonda ham albattaki bu oshira uh, marosimi o'rnatilgan u yerda shu uh, ummon markazidaki uh, masjidlarda marosimni o'tkazayotgan bir paytda ularga qarshi o'q otilgan natijada to'rt kishi qurbon bo'lgani aytilyapti ummon polisi bu xususda shu tahqiqot ishlari olib borayotganini aytgan va hozirga qadar faqat bir kishi bu hujumda ishtirok etgani aniqlangan demak toliblar aytishyaptiki biz xavfsizlikni ta'minlash yo'lida harakat qilyapmiz ular shunga muvaffaq bo'lishganmi umuman oxirgi vaqtlardagi vaziyatga nazar tashlasak endi buni oldin shu kobuldagi muxbirimizning suhbatlarini ham eshitdingiz tolibon buni ochiq aytyaptiki biz mana shu xavfsizlikni chora tadbirlari sabab bu shia oshira marosim paytida shu bo'layotgan qonli hujumlarni oldini olishiga qodir bo'ldik deyapti bana biz nafaqat kobil balki boshqa viloyatlardagi faollar <laughs> bilan ham suhbatlashdik ularning aytishlaricha hozirga qadar qandaydir <laughs> jiddiy bir <laughs> xavfsizlik muammosi yuz bermagan